Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ala Resulillah. Bugün Cuma tünüde yine biraderlerimiz kigen Horazm'dan. Horazm'ni Urgenç degen joydan unga yakın biraderlerimiz Toshkentga kelishgan. Mehmonga chaqirishibdi, kelib o'tirib gaplashtiribmiz. Bular eski qadrdorlarimiz. Biz o bundan 10 yilcha oldin, 2009 menimcha, 2009, 2008, 2009, 2010 yillari Urganchda madrasada mudarrislik qilganman. Urganchdagi Faxriddin Roziy degan madrasada. Ko'p talabalar o'qigan u tomonda. Şunda her tamamlama bizge yordam berişken, joy bilen tamillaş, halimizden xabar alış, her gün iki makal balığa beriş, balığı yegene borardık, balığını tamamını Xorazmda bilgen ben. Bir anda yürgenimiz balık dese, ne meleğen aciz atamazdan. Şu buralarlarımız ki geneken hazır oturup biz, Murat degan birodarimiz bor. Anu sog'liq masalasida hamma yo'ni lablalaq to'shagan savol berdi. Hozir zo'r savolim bor deb turadi. Jonli efirni boshlasak soqol bo'lib qoldi. Assalom. Xo'p. Xorazmni qadimdan din ta'limotlari to'g'risida bu O'rta Osiyoni markazlaridan biri bo'lgan. Markazlaridan. Ma'mun akademiyasi tashkil qilingan. U Baytul Hikmatdan boshqa mustaqil bu. O'z davrida akademiya tashkil qilingan. Xorazmdan ketgan. Abu Musa al-Xorazmiy kabi insonlar keyin Beruniy. Berun o'zi Arun Berun deyiladi, to'g'rimi? U tomon, bu tomon degan o'zi. Beyrun o'sha Xorazmda ma'lum bir ko'lni, daryani bu tomonini Beyrun degan, bu tomonini Arun deyilgan, Arun deyilgan. Beyrun o'sha Beruniy hammaga ma'lum bo'lgan dunyo tamaddunida, Renessansda gaplari aksioma sifatida 19-asrgacha qabul qilingan odamlar. Mana shu Xorazmni odamlari shular. Xorazmiyni Al-Jabr va Al-Muqobala degan asari bor. Buni algebraga asos solingan asar deyiladi. Sifr ko'rsatmasida matematik usullarda qo'llanish, Hindiston sifralarini, arab sifralari bilan va Rim harflaridan voz kechib, ilmiy asosga arab sifralarini kiritgan odam Al-Xorazmiy bizdan, ya'ni shu odam bugungi kundagi mana shu iPhone yoki Android to'g'rirog'i raqamli texnologiya, IT texnologiyani otasi hisoblanadi. IT texnologiya bugungi kunda dunyoni asosi, kuchi hisoblanib turibdi. Kim IT texnologiyaga ega bo'lsa, dunyoni boshqaradi hozir. Shuning uchun eng katta milliarderlar shunga pul tikyapti. Eng kattasi Elon Musk milliard pul tikyapti IT texnologiya uchun. Butun dunyoga yagona internet tizimi, Wi-Fi tizim qilmoqchi. SpaceX Marsga IT texnologiya uchun kosmosga anaqa uchiryapti. Xullas, raketalar uchiryapti. 10 mingta rejasi bor. Ana shuni asoschisi Al-Xorazmiy bo'ladi. Al-Jabr, algebra shu. Va muqobala, ya'ni o'zaro solishtirishlar, raqam texnologiyasi. Hammat mana shuni ko'rib turibsiz, meni suratimni qanday ko'rib turibsiz? Raqamli texnologiya orqali ko'rib turibsiz. Orqasida raqamlar bor. O'sha raqamlarda eng aktiv raqam 0. 0 bo'lmasa birdan 9 da to'xtab qolaveradi odam. Undan uyog'i yura olmaydi. 0 ishtirok etgandan keyin sonsiz, sanoqsiz raqamli ya'ni formulalar, raqamli kombinatsiyalar paydo bo'ladi. Bu kombinatsiyalardan to'g'ri foydalangan odam
Juda katta narsa kelishadi. Mana shu hozir Facebook, YouTube, Google barchasi raqamli texnologiyadagi algoritmlarga bog'liq. Algoritmlarga. Yaqinda bir qiziq voqea bo'ldi. O'zi odatda bor, buni bilardik. Bir joyda Marokko haqida bir gap bo'ldi-da, bir kishi bilan gaplashib turibman, aytayaptiki, Marokko haqida gap ketyapti. Marokkoda Badrhari degan bola bor. Badrhari. Bu o'shani urushadiganlarning ichida musulmon bola, lekin jahon chempioni. Badrhari. U haqida gap bo'ldi-da, nimadir gap bo'ldi. Keyin shunda anaqami oldimda telefonimni YouTube'dagi o'zim bu profilimga kirsam, birinchi menga Badrhariyni urushlarini taklif qilyapti. YouTube. Raqamli texnologiya. Bundan nima bilish mumkin? Bizni eshitishyapti. Ya'ni bizga nima kerakligini, ya'ni ko'ryapti hamma, bilyapti. Mana Badrhari haqida gapirdim, Badrhariyni urushini menga YouTube taklif qilyapti. Haliga taklif qilingan ko'rishing senga kerak bo'lgan narsalardan deyapti. Mana shu nima asosiga ishlaydi? Algoritm asosiga ishlaydi. Mana shuni qo'lga kiritgan YouTube dunyoda milliarder. Google milliarder. Pulini chegarasi yo'q. Ya'ni bir ma'noda sun'iy aql, sun'iy. Ya'ni algoritmlar asosiga ishlaydigan aql. Bugungi kundagi algoritmlar asosidagi aql ba'zi texnologiyalarda insondan o'tib ketgan, lekin inson mutlaq ma'noda hali algoritmdan ustun turadi. Lekin algoritmik formulalarda raqamli texnologiya ustun o'tib ketdi. Masalan deylik, shaxmat bo'yicha jahon chempionlari bor. Masalan, Kasparov bor, Karpov bor, Vishwanathan Anand bor, Carlsen bor, kuchli odamlar bular. Bular hammasi yig'ilsa ham kompyuter yutolmaydi. Kompyuter sun'iy aql. U hissiyot bilan o'ylamaydi, algoritmik o'ylaydi. Shaxmatda shaxmatni formulalarini soni yo'q. Masalan deylik, 15 ta xot siz yurdingiz, 15 ta xot men yurdim ha shaxmatda. Undan keyingi, o'shandan keyingi xotlarni kombinatsiyasini hisoblayman desangiz, 1000 yil to'xtamay hisoblasangiz tugamaydi. 15 xotdan keyin 64 ta takli formuladagi xotlar kombinatsiyasini. Masalan, pechkani yursa otni yuraman. Bitta yursa otda 6 ta katak yuraman degan formula. Milliard milliard bo'lib ketadi. Hatto o'sha bug'doy soniga ko'paytirsa o'sha formulani. Yer yuzini 1 metr qalinlikda bug'doy bilan qoplash mumkin. Shunaqa raqam ko'p. Ana shu raqamli texnologiyani kuchini ilk ko'rsatgan Xorazmiy bo'ladi. Al-Jabr va al-Muqobalani muallifi. U kishi musulmon bo'lgan. Men kitobni boshida alhamdulillahi robbil alamin deb boshlagan. Musulmonligi uchun aytganki, men degan hisob kitoblarni degan meros masalasida, zakotlarni hisoblab chiqarish masalasida, oldi berdi masalalardagi tijoriy hisob kitoblar oson bo'lsin uchun bu kitobni yozyapman degan. Formulalarni shunga keltirgan, chiqargan va bugun juda katta kuchga ega bo'lyapti. Xorazm haqida gap ketyapti, shu xorazmlik birodarlarimiz bilan o'sha ajdodni qonini tashib yurgan bolalar bilan gaplashib o'tiribman. Menga havas qilmay, kimga havas qilasizlar? Keyin masalan Zamaxshariy haqida. Zamaxshariy Xorazmlik bo'lgan. Zamaxshariyni til sohasida arab tiliga bo'lgan ya'ni foydasi, ya'ni til sohasiga qilgan xizmatlari beqiyos. O'zining aqidasi to'g'risida biroz gap-so'zlar bor. O'zini mutazili ekanligini aytib yurgan. Hech kim uni kofir demaydi, lekin aqida masalasida ahli sunnadan biroz toyganligi to'g'risida gaplar bor, lekin umrini oxirida tavba qilganligi haqida ham gaplar bor. Xorazmiyni tilga bo'lgan urg'usi u oddiy bo'lmagan. Ya'ni Xorazmiy deyishimiz Zamaxshariyni. Zamaxshariy o'zi bitta Zamaxshariy bo'lib atrofda hamma johil bo'lmagan. Hamma allomai o'sha zamonasini eng usta odamlari bo'lgan, ichidan Zamaxshariy chiqqan. Atrofidagi odamlar ham hazil bo'lmagan.
Bunu, bunu hazır gökünde bana şu Xorazmlik vallar bilan gaplashsangiz, til yani intonatsiyasi da Arab sarf, nahu, grammatikasiga amal qilishini ko'rasiz. Mesela bir bolani chaqirsa Nuriddin deb sizlar nima deysizlar? Nuraddin deysizlar. Nuraddin deb chaqirasiz. Nuraddin degani Arab tilida Nuraddinning oldida yo hazf bo'ladi Arab tilida. Yo nido bo'ladi, nidoning orqasida izofa bor. Nuraddin, dinning nuri, nur kalimasini fatha qilib o'qiladi qoidaga ko'ra Arabchada. Qoida bu, Qur'onning qoidasi. Hiç kim bu qoidani bilmasa ham, til sifatida Xorazmliklar hammasi bir kishini chaqirsa Nuraddin deb chaqiradi. Qoidaga amal qiladi. Juda ko'p narsalar bor. Men hozir birdan hammasini sanashga esimga kelmayapti, lekin bittasi shu. Lug'at shu darajada bo'lgan. Keyin nima bo'ldi? Bizda biroz islomni tushunchalariga nisbatan Xorazmni, masalan, davlatchilik tarixiga qarasangiz, dunyoni yarmini olib qo'ygan davlatchilik juda katta. Keyin o'sha inqiroz davri boshlandi. Inqiroz davrida bizga hujum qilgan bolsheviklar, mensheviklar urushlaridan keyin Rus imperiyalari hujum qilganda bu millatni eng kuchli joylariga o'zini kapasini, o'zini qal'asini qurgan. Xorazmga Frunzekni birinchi bayrog'ini tikkan. Buxoroga, Samarqandga tikkan bu ishlarni. Xorazm ilm-fan, adabiyot, sheriyat, islomiy bilimlar sohasida yutuq bo'lgan, shuning uchun o'sha joyga tikkan, o'sha joyda qirgan odamlarni. Xorazmni geo, ya'ni maydoni cho'ldan iborat atrof chekasida. Odamlar qochib chiqib ketishlikka imkon topa olmagan. Shuning uchun ko'pchilik qirib olishgan. 350 ta bo'lgan. Xorazmda ichan qal'ani ichida, ichan qal'ani piyoda aylanib chiqsangiz bo'ladi. Piyoda aylanib chiqasiz. Ichan qal'a Xorazmning o'sha ichki qal'asi. Shu yerda 350 ga yaqin madrasa bo'lgan. 350 ga yaqin madrasa. Bu degani u paytdagi, ya'ni rus bostirib kelganda bizni millat savodsiz edi degan gaplar hammasi safsata. Bugun ham gapiradi ba'zilar. Neo-jadidchilar bor. Islom musulmonlarni xalqlar, bizni xalqimizni, ajdodlarimizni nima deydi? Savodsiz deydi. Savodsiz nima degani? Kirilchani bilmasa savodsizmish. Sen Arabçanı bilmiyorsan, sen benden hem savatsızsın. Aslı savatsız degeni, özünü kitabını okuyor muydu adam savatsız deydi. 350 de madrasası bugün, küçükken yine içi Ankara'da. Buhara'da sonsuz sanaksız madrasalar bugün. Samarkand'da sonsuz sanaksız madrasalar bugün. Asasi hücumlar, yani düşmanlı yani müstemlekeçilik siyasetindeki asasi hücum Xorazm, Buhara, Samarkand, Toshkent, shu joylagacha yetib kelishgan. Keyin bu yog'i vodiyga uzoqdan turib boshqarishgan. Vodiyga ham borgan. U tomonni ham qirishgan ancha-muncha, lekin u tomonda qochgan odamlar o'sha joyda joylashib, din maxfiy shaklda, ayni razvedik usulda, ya'ni hujra sistemasi, siyosatdan qochib bo'lsa ham, jonini xatariga qo'yib bo'lsa ham dinni yetkazay deb ota bobolarimiz shu ishni qilishgan. Keyin Utomonda hujum bo'lganda u yoqdan qochib Surxondaryoga qochishgan. Surxondaryoni birodarlarimiz hammasi surishtirsin. Surxondaryodagi ahli ilmlarning deyarli 90% vodiydan Kosondan borgan. To'ramlar Nosirxon to'ra, u kishining avlodlari Kosondan borishgan. Surxondaryoga joylashgan. Urganchda ham yangi borgan paytimizda o'sha mana shu birodarlarimizdan hammasini ustozi Hikmatulloh domla Alloh umrini uzoq qilsin. Hayotini, umrini o'sha Surxondaryodan ko'chib kelib Xorazmda joylashib, hali arendada yashab, hali u yoqqa ko'chib, hali bu yoqqa ko'chib yurib shu dinni tarqatayin deb Xorazmni uyg'otgan, hozirgi kundagi vaziyatga keltirgan. Allah umrunu uzak kısın, buralarımız. Kop musibetlerden başından utken bunu arkasıda. Ve
ko'p natijalarga erishgan. O'sha Hikmatilloh domla ham Nosirxon To'raning avlodlaridan o'zi. Amakvachcha shunaqa bo'ladi. Xullas, qiziqroq qilib aytganda dinni monopolistlari bo'lar, ya'ni asosiy dinni shular himoya qilib qoldi. Surxondaryoga shular katta xizmat qilishdi. Urganchga juda katta xizmat qilgan. Bular hammasi biladi bular. Alloh umrini uzoq qilsin. Hozir ham juda katta xizmatda bir tuhmat bilan yaqin kunlarda qamashgan edi. Keyin chiqib oqlanib, hozir masjidda imomi. Masjidda ham qurilishini boshlab yubordi. Qurilishda. Xorazmda. Ajoyib qilib masjidni quribdilar. Xullas, sizlarni zeriktirmayin deb jonli efirga chiqib oldim. O'zi mehmonlar bilan gaplashib o'tirishim kerak edi. Yana sizlarga jonli efir boshlab oldik. Murod hammasiga aybdor. Endi bularni oldida bular bilan juda qadrdonmiz. Ya'ni og'ir kunlarimizda ham, yengil kunlarimizda ham yonimizda turgan bular. Shuning uchun o'rtamizda samimiylik o'sha darajada. Ko'p joyda bo'lganman men. Andijonda o'qidim, Namanganda o'qidim, Farg'onada o'qidim, Toshkentda o'qidim. Ko'p joylarda bo'lganman. Hamma odamning, hamma regionning odamlari o'ziga xos. Masalan, Andijonliklar tanti bo'ladi, tanti. Ya'ni ochiq so'zli. Lekin usta bo'ladi. Har qanaqa odam bilan har qanaqa mavzuda gaplashib chiqib ketadi. Namanganliklar Andijonliklardan usta bo'ladi. Shu bilan bila olasiz nimaligini. Toshkentliklar, endi Toshkentliklar ya'ni shustri endi poytaxtda hozirgi kundagi kurtoylari. Yaxshi odam hamma joyda bor, har xil holat bor endi. Xorazmdagi odamlardagi men kuzatgan narsa ya'ni samimiylik. Hamma narsani ochiq gaplashadi bo'ldi. Hali nafa qilib o'tirmaydi. Nima deydi bizda? Ma'zarat qilib o'tirmaydi, mulozamat yo'q, takalluf yo'q. Oling, oling yo'q. Masalan, ovqatni oling demaydi. Qoningiz och qolib chiqib ketaverasiz indamasdan. Qo'qondan borgan bo'lsangiz. Hozir hamma informatsion ma'lumot bo'lib ketdi, hamma biladi endi. Oling demasa ham yeb qo'yibdi Xorazmga o'rganda. Shunaqa. Keyin suvlari sho'r bo'lgan. Bu hozir ham sho'r. O'shani evaziga bo'lsa kerak, mevalari chandon shirin. O'ta shirin. Qovunlarini ta'rifi tilli yoradi. Qovun juda shirin. Qovun musobaqalar bo'lardi, qovun sayillari. Shu sayillarda qatnashgan bir odamning gapini eshitdim men. Vodiyning qovunlarini, shakarini, ya'ni shirinligini foizi, masalan 10%, 12% shirasi bor desa, misol aytayapman men. Xorazmniki 20%dan boshlanar ekan. Haqiqatda yesangiz og'iz yopishib qoladigan darajada juda shirin bo'ladi. Hatto Ibn Battutani gapi bor edi menimcha. Men degan Xorazmning qovunlari to'g'risida eshitgan edim, juda shirin bo'ladi deb. Endi cho'lni bosib o'tgan odam chanqagani uchun qovun yesa shirin tuyulgan bo'lsa kerak deb o'ylagan edim. Lekin borib o'zim yeganimda haqiqatda qoyil qolganman. Bunaqa qovun dunyoda yo'q degan. Xorazmning shunaqa qovunlari bor. Mana hozir qish. Ko'chaga chiqsangiz qotib qolasiz. Eshak o'ldiradigan sovuq. Bu ham Xorazmning maqoli. Sovuq shunaqa yomon sovuq. Lekin ana qizil bir qovuni bor. Ko'rsangiz bu tashab oladigan qovun deb o'ylaysiz. So'yib yesangiz hozir mana hozir so'yib yesangiz shu Farg'onadagi bosib oldiga o'xshaydi. O'sha eng shirin qovunni ta'mini beradi hozir. Go'shtlari shunaqa shirin. Suvi sho'r bo'lgani uchun sigirlar ham tayyor shu marinovin deb bo'ladi. Tez pishadi, yarim soatda pishadi. Men yarim soatdan oshiq qaynagan ovqatni ko'rmaganman Xorazmda, sirasi pishadi. O'sha tarix jihatlari bor. Xalqi ajoyib. Bir uyg'onsa butun dunyoga o'rnak bo'ladigan shaxsiyatlarni yetishtirgan joy. Buning uchun ilm qaytadan ma'rifatni joyiga qo'yish shunaqa amallarga harakat qilishimiz kerak. Savol yo'qmi? Savol qoldirmadingiz? Assalomu alaykum.
Ya asalam zor. Bu atı Bolçalı mahallesi var Allah'a Azata koşat oturadı. Lekin hozir dahshatli darajada sovuq. 20 gradusga kelmadi. 20 gradus. Bu yerda 7 bo'lyapti Toshkentda. 7, 8, 10 gacha bo'lyapti. Xorazm hozir 20 ekan. Haqiqatda borganda men mazam qochib qolgan sovuqda. Juda dahshat bo'ladi sovuq aytib bo'lmaydigan darajada. Hatto Rossiyada ana 30-40 gradus sovuqdan kelgan odamlar Xorazmga chidamaymiz deydi. Nimaga? Qanaqadir quruq sovuq bo'ladi deydi. U yoqda sal namli bo'ladi. Xorazmda sovuq bo'ladi. Shunaqa sovuqda, shunaqa suvlar sho'r, chang, sovuq. Nima qilib yashaysizlar desam, Gökçelek degan simichkasi bor ularda. O'sha simichka uchun qolgan ular Xorazmda. Gökçelek uxladi ha. O'sha paytda Gökçelek gitdi. Qaynak. Qitay bosib ketdi. Daniyar Hajiyev savol bermoqchi ekan. Savolingizni bering deb aytsalar, savol beradigan. Yo, ayting, aytavering. Daniyar Alimov emasmi? Hajiyev. Ish qilib o'qiyotganda cho'rashtirmasangiz bo'ldi. O'zi to'g'ri yozgan bo'ladi hozir. Nima deb o'qishni bilmayapti. Savolim bor deyapti. Ha, ayting. Aytdim, bering dedim, men savol bersam. Ha, hali kelmagan bu savol. Toshkentga mehmonga kelishib xursand bo'ldik. Bu yerga mehmon kelib ham bizni ham mehmon qilishadi. Alloh ajr bersin. Yana bitta e'tibor bergan narsam juda ko'p savdogarlarni bilaman. Savdo sotiq qiladi, oldi sotiq qiladi. Toshkentdan mol olib ketadiganlar bor. Hamma butun regionga. Deyarli barcha regiondagi odamlarni nasiya ishlaganini ko'rganman. Xorazmda deyarli barchasi naqdga ishlaydi. Keladi, naqd to'laydi, narsasini olib ketadi, shu xotirjam deydi. Keyin yaqin yaqinlargacha dollarni bilan hisoblashmasdi. Hozir dollar bo'yicha? Hozir ham so'm ko'pincha. So'mni aytdi, dollarni men aytmamanga so'mda gapir deydi. Narxlar so'mda. Ya'ni Xorazmda shunaqa fazilatlar bor. Jamshid. Ismini o'zgartirmoqchi edim dedi. Nima shunga aytib qo'ysangiz? Jamshid ismi? Ismini o'zgartirmoqchiman deb savol berdi. Savolga o'xshamayapti-ku, darak gap bu. Yo'q, tilga chiqqan, savol bejoq edi. Ismini o'zgartirmoqchi edim. Jamshid ismi o'zi shar'an nojoiz ismlardan emas. Jamshid ya'ni xunuk ismlardan emas o'zi. Qadimda mashhur bir matematik bo'lgan Jamshid degan. Ilm fan bo'yicha ham atoqli odamlarning ismlaridan. Keyinchalik tarixda o'sha hali qimorvozlar haqida yo Jamshid deb oshoq ota deganlar ismini biroz noto'g'ri qilib qo'ygan. Almashtirish kishini ixtiyorini o'zida. Agar o'ziga ma'qul ko'rmayapti, o'zi bunaqa ismdan ko'ra boshqa ismni xohlayotgan bo'lsa, ixtiyori bor. Har qanaqa taraflama, shar'iy taraflama ham bor. Xohlasa ismini o'zgartirsin. Qonun taraflama ham bor. Odam o'zini ismini o'zgartirishga huquqi bor. İsimler içinde Peygamber aleyhissalatu vesselam Khayrul esme ma ubbide ve hummid degenler. İsimler içinde en yaxsı bendelikini esletip duradı yani. Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahim, Abdülcebbar, Abdülhay kebe. Abdun kelimesi denkin Allah Celle ve Ala'nın ismi sıfatları bu ise. Çıraylık isimler. Yoki hummit deganlar. Hummit degani hamdni bildirib turadigan, maqtovga aloqador bo'lgan. Masalan, Ahmad, Muhammad, Mahmud. Bular ham go'zal ismlar. Keyin sahobalarning ismlari. Payg'ambarlarning ismlari, sahobalarning ismlari. Ahli ilmlarning havas qilib qo'ysa ismlari bo'laveradi.
Bu ixtiyori yani. Jamshid o'zgartirsa o'zi biladi, o'zgartirmasa yomon ism emas. Ya'ni makruh, karih ko'rilgan ism emas. Qabih ism emas. Abrahim bizga ko'proq savol beradilar. Shu balama ism qo'ygan vaqtda Muhammad deb qo'ysam bo'ladimi yo yonina bir qo'shimcha qo'shish kerakmi? Muhammad Aminmi? Muhammadjon. Muhammad Aminmi yo bo'lmasa bir narsa qo'shish kerakmi yo o'zini qo'ysa bo'ladimi Muhammad deb? Ko'p savol beradilar. İkkalasi ham ixtiyoriy. Masalan, Muhammad ismini qo'yish ham afzal. Bundan nimaga chekinadi? Ba'zilar shu gap chiqqanining sababi, agar Muhammad deb ism qo'ysam, ertaga o'g'li-ku, bir noma'qul ish qilib qo'ysa, Muhammad ismiga noloyiq bo'lib qolsa, yoki men urushib qolsam uni, urushgan paytimda payg'ambar alayhisalomning ismlariga beodoblik bo'ladimi degan qo'rquv bor. U to'g'ri emas. Bir ma'noda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning ismlarini hurmat qilish ma'nosi eyvalloh yaxshi gap. Bunga ko'p misollar bor. Buni fazilat ekanligi aytiladi Rasulullohning ismlari e'tiborli. Masalan, Alloh subhanahu va taolo va rafa'na laka zikrok degan. Sizni zikringizni, ya'ni payg'ambarimizning ismlarini Alloh taolo ko'tardik degan. Martabasini oliy qilib qo'ydi, ko'tarib qo'ydi. Azonda yonma-yon aytasiz, takbirda yonma-yon aytasiz, shahodat kalimasida yonma-yon aytasiz. Allohning ismi bilan Rasulullohning Muhammad ismlari yonma-yon keladi. Kim meni ismimni eshitib menga salovat aytmasa, o'sha odam baxil deganlar. Baxil. Bu to'g'ri, lekin u Rasulullohga nisbat berilayotganda shu boshqa odamga nisbat berilayotganda u odam ismiga loyiq bo'lishga harakat qilsin. Lekin o'sha xavotirdan qo'rqib uni ismidan voz kechish to'g'ri emas. To'g'ri emas. Endi yoniga bir qo'shimcha qo'shsa bo'ladimi desa, bo'ladi. O'zini qo'ysa ham bo'laveradi, qo'shimcha qo'shsa ham bo'laveradi. O'sha bir hikoya bor, ko'pchilik eshitgan. Nizomul mulk bo'lsa kerak, Saljuqiylarning amirlaridan. Shu vazirning o'g'lini, vazirning o'g'lini. Ismi Muhammad ekanda. Bir kuni vazirning o'g'lini ismi bilan chaqirmasdan, kunyasi bilan chaqirgan. Abu fulon deb yoki ibn fulon deb. U vazirning o'g'li deganda. Ismini aytmagan. Ismini aytmasdan u vazirning o'g'li degani ani bolaga ta'sir qilgan. Keyin dadasiga aytganda, dadasi xavotir qilgan. Bizdan bir kamchilik o'tdimikin, nima bo'ldi ekin bizdan? Ya'ni ta'naga o'xshagan gapda. Kelib shunaqa so'ragan, shunaqa nima bo'ldi, bizdan nima xato o'tdi? Xatoyimizni to'g'rilaylikmi deganda, yo'q, xato yo'q degan. Men degan ismni taniganimdan beri payg'ambarimiz alayhissalomning ismlarini betahorat og'zimga olmaganman degan. O'sha kuni o'g'lini chaqirishga ehtiyoj tug'ilib qoldi, tahoratim yo'q edi degan. Shuning uchun ismini aytmasdan falonchining o'g'li dedim degan. Shunga o'xshagan hodisalar bor. Ismga hurmat, Rasulullohning hurmatlari yuzasidan qarash mavjud. O'rni kelganda aytib ketish kerak, shunaqa narsalarni e'tiborli ekanligini e'tibordan tushirishga uringan jamoat bor. O'rni kelganda har doim buni eslatib ketish kerak. O'sha jamoat payg'ambar alayhissalotu vasallamning ismlari, u zotdan qolgan osori atiqalar, tabarrukotlar hammasini yo'qqa chiqarishdi. Payg'ambar alayhissalotu vasallamning hech narsalari muqaddas emas, e'tiborli emas. U kishi o'ldi, endi bundan keyin undoq, mundoq beodoblik o'tib ketishdi. Ha, vafot ettilar, dunyodan o'tdilar, lekin bu degani u kishining tabarrukotlari hammasi e'tiborsizlik qilinaveradigan narsa deyilmaydi. Deyilmaydi. Payg'ambar alayhissalotu vasallam tiriklik paytlarida Abdulloh ibn Ubay ibn Salul la'natullohi alayh munofiq shularning eng kattasi o'ldi. Uni o'g'li musulmon edi. Kelib payg'ambar alayhissalomga iltimos qildi. Siz janozasini o'qing dadamni dedi. Orzu qilyaptiki, nima bo'lsa ham dadasini sal yengillatsa, ozgina shu anaqadan chiqib ketsa dedi. Payg'ambar alayhissalom bo'pti dedilar. Keyin shunda aytgan, to'ningizni bering kafan qilib o'ray degan. Tabarrukan Rasululloh dek zot kiygan to'n bilan o'rasam zora bu otamga foyda bo'lsa degan.
Peygamber aleyhisselam tonlarını bir geller. Tonda diş narsa yok, tabarruk narsa yok, şirk keltirdin deme geller. Bir geller, o alıp uğragen şu bile. Cenazasını oku geller. Oku geller. Bana şunda kiyimli tabarrukiliği doğrusu de. Peygamber aleyhisselatu vesselam'dan uzatını kiygen narsaları da itibar varlığı, tabarruk varlığı delil şu. Bu hadis delil. Kur'an'da en delil var. Çünkü okşagen narsalarını tabarrukiliği doğrusu de. Yani bu cayda kiyimden hiç narsa soramıyorsunuz. Hiç kim bunu soramaydı. Lekin onu tabarrukiliği doğrusu da delil bu. Resulullah'ını aldı da o narsa aytili yaptı. O kişi inkar kıma yaptılar. Boptu diye yaptılar. Kur'an'da Yusuf Aleyhisselam'ın kıssası da. Çünkü okşagen hadise var. Yusuf Aleyhisselam'ın 30 yıl ataları yok atıp koyuyor. En yakış görgen farzandını yok atken 30 yıl dam yok, darak yok. Yığlayı uğrup, hapa bolu uğrup, közü körüp koygen. Yakup Aleyhisselam'la. Közü kör. O şey katarakta keserliği var közde. Doktorlayım oturup da bitti. O şey keserliğinin asasi sebeplerden bittesi gam. Gam, taşviş bolu uğursa, davleyine közde davleyinesi orta uğrarken de ki katarak da buladı, farta düşedi. Kör bu paralardan. Ana şu körlük huzundan, huzun, mahzunlikten. Kur'an'ım şuna itedi. Uçura şu günü Yusuf Aleyhisselam topuligen, hemme iş bulugen deyinkiyin. Ahire Yusuf Aleyhisselam uzana akalarige, Yakup Aleyhisselam ile konuşken iketi yetken de kiyimlerini verene. Bana şu kiyimi deydi, borup, dedemge birin, közüge sürtsün deydi. Kur'an-ı Kerim bunu zikir kılıp barı bir işkendi közüge sürteydi. Fartadda basira. Közü açıladı. Ne demek açıladı o? Kiyimde hiç narsa yok hakikatte. Lekin tabarruk cihat barıttı. Bu Kur'an'da sabit. Sünnette sabit. Salafının fahmide sabit ediyor. Keçe üçte adam çıkıvalı bu narsa yok. Şirkte oturttu. Biz bunlar gemez. Salaf geri geçemiz. Kur'an geri geçemiz. Oşun için buna kadar narsalar gibi itibar kılış gerek. Ha, Resulullah'ın isimlerinin itibarı var. Hatta bazılar nazır kıladı. Farzand görülmeyi koyan bu ise farzand görmeyi yaptı. Nazır kılıp, ya Rabbim eğer farzand kursam ismini Muhammed koyamayan dese tecrübede var bu işler. Bir kançasını gözü yarışkanı var. Gözü yarışkanı var. Nazır nazır değil de Allah'ın etkeni kadar buladı da lakin çünkü okşagen nazırlarını hem Allah Ta'ala sebebi dünyaya cari kıyam. Onu kısa buladı. Ha, Muhammed Hüseyin buladı. Aldı ki Muhammed Sadık kılıp, Muhammed Yusuf deyip, bunu nasıl başka isimlerini Hüseyin buladı. Benim hem farzandım adı Muhammed'le başlangıç. Özel Muhammed isim bilen başlangıç. Hem mesela Muhammed Rıza, mesela Muzalubik, mesela Harazmi, hem mesela Muhammed. İmam Bukhari, Muhammed, Ahmet. Hamısı Muhammed, ha? Muhammed bilan boshlangan, mashhur odamlar. Shunaqa. Muhammed Rahim qoysa bo'ladimi? Bo'ladi. Abdurrahim, yana Musa. Sulaymon alayhissalomning davrida Bilqisni taxtdan oldiradi-ku, Sulaymon alayhissalom. Shu narsa endi Qur'onda kelgan. Endi biz shuna misol uchun ishonib turibmiz. Shu narsani hozirgi vaqtdan shu narsa qilib bo'lami yoki shu vaqtda mosmadi, xosmadi u? Ana shu taxtni oldirish masalasi. O'zi mana shunga o'xshagan narsalar xoriqa odat deyiladi. Xoriqa odat degani odatdan tashqari fizika qonunlariga bo'ysunmaydigan hodisalar. Fizika qonunlarini hozir odamlar o'rganyapti, to'g'rimi? Masalan, 100da 1ini topgandirmiz. Hali 99i turibdi. Topib borgan sari ochilib boraveradi. Fizika qonunlarini topib borgan sari ochilib boraveradi. Masalan, yerni tortish kuchi kimdir kashf qilgan uni, ya'ni ixtiro qilmagan, hech kim ixtiro qilmaydi. Newtonni boshiga olma tushib ketib, men topdim degani, u kashf qildim degani, ochdim bordi qoida o'zi. Ochdi u. Nisbiylik nazariyasi bor qoida edi, faqat o'shani ochdi, kashf qildi. Shunaqa nisbiylik nazariyasi bor dedi. Bu nazariyani ustiga keyin insonlar uchun foydali bo'lgan asbob uskunalar, ya'ni fizikaviy jarayonlarni yengillatuvchi ishlar amalga oshirildi. Hozir hiperlinkmi degan
anakası bara Elon Musk'ni. Tezlikni 2000 kilometr tezlikgacha chiqarish rejasi bor. Ya'ni yerda poyezdda. Shu yerda turib, hozir 1 soatda Turkiyaga yetib borasiz. 1 soatda Turkiyaga yetib borishingiz kerak. Shuni har 1 kilometrni 1 milliard dollardan qurib beraman deyapti. Elon Musk'ning loyihalaridan hozir bor bu. Xo'p deb pul tiktaysiz, qilib beradi. Kabe-i Muazzamaga, agar Makka-i Mukarramaga O'zbekistondan quramiz desek, nech kilometr taxminan? O'shancha kilometrga pul tiksak, bitta o'tirasiz, 1 soatda Makkada bo'lasiz. Ana shu nima uchun fizika qonunlarini kashf qilinadi desa, mana shunaqa narsalarni yengib o'tish uchun. O'sha narsani o'rnatish uchun fizika qonunlarini o'rganasiz. Qayerda qaysi tezlik nimaga ishqalanadi, qaysi darajada chidab chiqib ketadi. Ma'lum bir tezlikdan oshib ketgandan keyin u ancha-muncha material chidamaydi. O'shanga moslab material qiladi. Ana shu fizika qonunlari, biz bilgan fizika qonunlariga bo'ysunmagan hodisalarni xoriqa odat deyiladi. Odatdan tashqari, ya'ni fizika qonunlariga bo'ysunmaydigan hodisalar. Ular ta'rifi bor. Payg'ambar tiriklik paytida sodir bo'lgan bo'lsa, payg'ambarning mo'jizasi deyiladi. Alloh taolo payg'ambarga boshqalarga bermagan mo'jizani bergan. Boshqalar qila olmaydi uni. Ojiz qoldiruvchi. Agar u payg'ambarni vafotidan keyin boshqa bir solih banda tomonidan bo'lsa, uni karomat deyiladi. Karomat. Agar kofir tomonidan bo'lsa, istidroj deyiladi. Odatdan tashqari ishlar. Endi siz aytayotgan hodisa Sulaymon alayhissalom davrlarida bir Bilqis degan malikani taxtini olib kelib qo'yishlik uchun oldilaridagi jinga taklif qilganlar. Jin toifasi bor. Ifrit degan jin edi u. Ha? Unga olib kelib berasanmi deganda, olib kelib beraman dedi. Qancha desa, o'rningizdan turib o'tirguncha dedi. Demak, bu joyda fizika qonunlari haqida gap ketyapti. Ularning o'zining qonuniyati bor, o'sha qonuniyatlar bilan olib kelib qo'yadi. Shunda yo uzoq bo'lgan seniki dedi u kishi. Menga dedi, undan ham yaqin olib keladigan odam kerak. Deganda bir ilmli odam bor edi. Aindahu ilmu minal kitab. Uni oldida kitobdan ilmi bor odam bor edi. Uni kitob haqida har xil gap bor. Mufassirlar o'zlarining zamonlarida buni Lavhul Mahfuzdagi degan yoki Sulaymon alayhissalomga nozil bo'lgan vahiydan Allohning ismi sifatlarini bilgan, shuni aytib qiladi degan o'zlarining zamondagi gap bu. Bu bugungi kunga kelib aynan siz aytayotgan hodisalarni, fizikaviy jarayonlarni o'rganayotgan tashkilotlar bor. U tashkilotlar bunga agar to'g'ri yo'nalish topsa qilishi mumkin ish. Hozir boshqa narsalarni ko'chiryapti odamlar. Mana hozir men bir oynaga qarab turibman, kameraga. Hozir meni Amerikadan, Yaponiyadan, Angliyadan, hamma joydan, Rossiyadan, Koreyadan odamlar ko'rib turibdi. Meni aksim qandaydir bir to'lqin orqali qayd qilinyaptida o'sha dunyoni boshqa chekkasiga ayni soniyada ko'zni ochib yumguncha boryapti. To'g'rimi? Aks boryapti, ovozim boryapti. Endi jismni borg'izish kerak. Buni fizikaviy asoslari qanday? Uni o'rgansa, izlansa Qur'onda asos turibdi. Topsa Qur'on inkor qilmaydi buni. Qur'on hech qachon ilmga qarshi emas. Qani hozir shuni fizikaviy jarayonlarni o'rgansak, topsak. Shu haqida harakatlar bo'lyapti, laboratoriyik ishlar bo'lyapti. Amalga oshdimi? Hali oshgani yo'q, lekin harakatlar bor. Eng birinchi fikr, eng qimmatbaho narsa fikr. Fikr bor ekan, keyin kadr kerak bo'ladi. O'sha fikrni amalga oshirish uchun. Nazariyani amalga oshirish uchun kadr kerak, mutaxassis va mutaxassisga keyin finans kerak. Bu uchta narsani jamlay olgan odam muvaffaqiyatga erishadi. Hozir kimdadir fikr bor, kadr yo'q. Kimdadir kadr bor, fikr yo'q. Kimdadir kadr bor, fikr bor, finans yo'q. Kimdadir finans bor, ikkalasi ham yo'q. Ismi-azam duosi bor ekan yerda. Ha, ismi-azam duosi haqlarida gap ko'p. O'sha ilmu minal kitobdan murod o'sha ismi azam deganlar ham bor. Lekin buni ba'zi ulamolar aytadiki, zamonasiga
xos tafsir. Balki u haqiqatda fizikaviy emas, ilm deyapti-da. İlmi asosga ega odam u. U o'sha ilmiy asosda qilgan bo'lishi mumkin. Bu mumkinmi? Mumkin. Buni umuman islomdan bexabar odamlar izlanyapti axir hozir. İslomni bilmaydi, bunaqa ma'lumotlarni bilmaydi, lekin jismni ko'chirsa bo'ladimi? O'rganishyapti. Graham Bell. Bilamiz kimligini. Telefonni birinchi ixtiro qilgan odam. Graham Bell. İxtiro qilib lekin o'zi katta foyda ko'rgani yo'q, keyin uni boshqalar olib ketib qoldi. Ovozni bir joydan ikkinchi joyga ko'chirish mumkinligi to'g'risida gapi shular qildi-da Graham Bell telefonni kashf qilgan odam. Graham Bell. Simsiz telefonlar shularni anaqasida bo'lgan. To'lqin orqali odamning ovozini qilish mumkin. Qattan o'rgangan, fizika qonunlaridan o'rgangan. Fizikaning qonuniyatlari bor. Biz fizika degani moddiy jamiyatni, moddiy koinotni qonuniyatlari bor. Oddiy soddasi, hozir nimaga issiq kiyim kiyib o'tiribmiz biz? Ko'cha sovuqligi uchun. Fizikaviy jarayonga moslanib kiyim chiqyapmiz. Uy ichiga kirsak, qalin kiyimlarni yechib qo'ydik. Nimaga? Fizikaviy jarayon bizni qalin kiyimni yechib qo'yishini talab qildi. Soddasi shu. Endi buni o'ta murakkablarigacha o'rganyapti odamlar hozir. Qadimda o'rgangan ulamolar shunaqa o'rganganki, masalan, Harun ar-Rashid İmam Farg'oniyga, Farg'oniyga, Beruniyga buyurgan. Uni qo'liga 20 ta mekan 30 ta mutaxassis olimlarni topshirgan. Sen bularga boshliqsan degan, raissan degan, Misrga borib degan, Nilni suvini ko'tarilib tushishligini o'lchaydigan menga apparat ishlab olib kelasan degan. Ular borib Misrda Miqyosul Jadid degan qurilma qo'yishgan. Hozir ham ishlaydi. Hozir ham ishlaydi. 7 asr oldingi ishlar. Hozir ham ishlaydi shular. Bularni o'sha nima uchun kerak desa, Nilni suvi qaysi darajada ko'tariladi, qaysi darajada jamg'arib olinadi? Bug'doychilikka, dehqonchilikka muhimda bu. Oldindan bilasiz suvni qancha kelish kelmasligini. Xorazmda ham suv kam. Bu yil qancha kelarkin deb mo'ljallab daryoga qarab sholi ekiladi. Bu muhim bu, butun jamiyatga foydasi bor ish. Alohida ta'limotlar, o'qishlar bor. Ana shu narsani musulmonlar qilgan. Biz ham o'sha fizikaviy jarayonlarni o'rganishimiz kerak. Inson qilganini inson qiladi. Bizlar hozir yoshlarimizda biroz be'tiborlik bor. Kattalar o'sha yoshlarni yo'naltirish kerak. Hozir o'sha bitta like deb hayotini o'tkazib yurgan yoshlar bormi? Bitta like bosqin. Kecha qo'ydi bittasi. Telegram kanallarida ko'rdimmi? Like yig'aman deb onasini basharasi yuziga tort bilan uryapti. Ko'rdingizmi? Tabrikda tur. Badbaxtni ko'ryapsizmi? Onasini kameraga olib turibdi. Onasiga tug'ilgan kuningiz bilan tort ushlab turibdi, uryapti basharasiga. U bilmayapti onasi. Prank. Frank shunga hayotini bag'ishlagan. TikTokerlar haqida ko'p gapirdim. TikTokerlarni yig'ishib, men o'zi shunaqaligini bilsam bormasdim, gap kirmaydigan. Umuman tamom nima ishlamaydigan pistolet ular. O'yinchoq pistoletga aylanib bo'lgan, drandlet deydim ularni shunaqa. Gap kirmaydi quloqqa. Ochiq oydin sharmandalik, ochiq oydin binomuslik, ochiq oydin eng pastkash ishni qilib, men odamlarning ko'nglini ko'taryapman, otam, onam meni ma'qullaydi deb turibdi. Ota onasi uni ma'qullab turgandan keyin siz bilan bizni bir tinga olmaydi ular. Ularni mana shu loyqa suvda oqayotgan bolalarni qo'limizdan kelsa asrab qolishga harakat qilish kerak, ilmga yo'naltirish kerak. Endi bulardan umid yo'qmi? O'zimizni avlodlarni ehtiyot qilishimiz kerak. To'g'ri yo'nalishda o'qitishimiz kerak. Mutlaqo shu sharmandalarni qo'liga jamiyatni tutqizib qo'ymaslik kerak, tashlab qo'ymaslik kerak. Hop. Bataqa qilingdan bo'ldi-yu. Güzel.
Yapıravering, yapıravering. Allah'ım sağol çıverdi. Samolotta üç adam olsa, musafir olsa, tafarete yok olsa, hemen iş kılabı şöyle. Samolot gözünde tafaret kılamı, yok olmasa teyemmül kılamı, ne iş kılabı şöyle. Eğer namaz vakti çıkıp gidiş ihtimali buysa ve taharat yok buysa, taharat kılış imkaniyeti umumen bu mese, tayammum kılı okuydu. Lekin uşendeyem taharatını çıkıp gidiş, namazının vakti çıkıp gidişden yani kirgen zahat okuva mıydı? Seher keçiktirip, su bulup kalar mıyken, şerayet kalar mıyken ben deyip kütledi. İmkan bu mese, tayammum kılı bu kolu buladı. Lekin samolyotta uşa hacet hanesi kirip utta taharat kılış imkaniyeti buse, bana amelde buse yani, taharatla okuydu. Bana da imkaniyeti var. Yani bazı adamlar gavda story kimiydi, yok ki bimarlığı var, imkaniyeti yok da ne kadar uşa kaşarlarından geçiyor. Kul farzını becerin, kul farzını becerin. Yani samolyotta uçkendi, oralara geçtiğinde samolyotta uçkendi. Stewardess'e hadi yaptım mikrofonunu şap. Yıl Tomas. Taharet kılmakla samolyotta. Bu isimler ki başka neresi ziyan kere taharet kıl yaptı değil mi? Mekke'de uçup bile yapmış. Yıl Tomas kılıp tohtama et yaptı. Taharet kılmakla su ak yaptı samolyotta diye yaptı. Bunu kapayıp bulsa tayammum kılına uğradı. Anı kuşuna kahalat bulsa da. Ferz namaz. Dik durup okuşun ilacı yok ki. Dik durup okuş ilacı bu megancayla oturup okula uğradı. Oturup işare bile okuladı. Kabe-i Muazzeme'ye yüzleniş imkaniyeti bu mesela Karagen tarafı izi, kas kılıp okula bıraktı. Kiin mesela çüştüğünüz, teyemmüm bile okuyansız, hele vakt çıkıp gitmedi, turuptu. Mesela hıptanını okuyansız da çüştüğünüz hele bombadaki ençe var. Uşnaka vaziyetlerde ihtimal vardı da içkarıdı. Yengitten okuvasıyız zararı yok taharatında. İhtiyaç çağırası sıfatıda. Yaşlı taharat bilen yerde okulu ayar. Lekin uşa tayammum bilen okulu gönlü namaz, namaz. Kaçan tayammum sınadı, suge kadır bugün zatı tayammum sınadı. Samolyotta dip durum okuşu ilacı yok da, okut muydu lan? Şuna kay. Yalnız o albayı. Şuna kay. Hayta be. Taharat toprak kurganda buzular mı, buzulmuyor. Taharatın buzulışlığı da umumi kayda var. Bugün yettiler imamlarımızla bugün sohbette şunu yapardık. Taharatın sınışlığı doğrusu da müştehitler işlep çıkan kayda var. Uşa kayda bazı hadis ya ki bazı ayetlerini özüdenmez. Kulası. O kayda taharatın sınışlığı alakadar hemme ayetler. Taharatni sinishiga aloqador hamma hadislar va sahobalarning amallaridan kelib chiqib olingan xulosa. O'shaning uchun qoida muqaddam turadi. Qoida nima? Insondan najosat chiqsa, tahorat sinadi. Najosat bo'lmasa, tahorat sinmaydi. Ko'z yosh chiqsa, tahorat sinmaydi. Tupurigidan tahorat sinmaydi. Chunki najosat emas bular. Sut, ayol kishi sut chiqsa, tahorat sinmaydi. Nimaga? Najosat emas ular. Lekin najosat chiqsa sinadi. Najosatni odatdagi holda chiqadigan o'rni bor yoki odatdan tashqari badandan jasaddan chiqadigan najosatlar bor. Qon najosat, yiring najosat. O'sha najosatni chiqishligi e'tibor bilan tahorat sinadi. Endi yel chiqsa tahorat sinadimi desa, yel chiqsa tahorat sinadi. Bu ham qoida. Yel chiqsa tahorat sinadi. Endi uxlasa tahorat sinadi mi desa, uyqu tahoratni sindirmaydi aslida. Chunki qoidada bu gap yo'qdi. Uxlaganda najosat chiqmaydi. Uxlaganda insondan yel chiqqani aniq emas, to'g'rimi? Lekin uxlagan odam yel chiqqan chiqmaganligini eslay oladimi desa, eslay olmaydi. Shuning uchun ehtiyot yuzasidan uxlagan odam suyanib uxlagan bo'lsa, suyanib turgan narsasini olib tashlasangiz o'zini ushlab tura olmaydigan darajada uxlagan bo'lsa, yiqilib tushsa, demak u yel chiqib ketganini ham esla olmaydi endi. Shuning uchun tahorat singan deyiladi. Qoidaga ko'ra uyqu emas uni sindirgani. Yel chiqib ketgan ehtimol tahorat sindiradi. Tushundingizmi?
Amin abi, mesela şimdi oturgan vaqtda arka tarafından nasıl nabuska bilan basıp turadi dedi. Yo, o'zi namoz tursang dedi, yengil holatda turasan deb chiqib ketishansan dedi. Yo, suyanib uxlasa, sharti bor. Suyanib uxlasa, masalan, ba'zi uyqular bor, uxlaganga o'xshab turasiz, atrofingizdagi hamma gapni eshitib o'tirasiz. Charchagan paytingizda. Uxlaganga o'xshaysiz, uxlaysiz lekin. Lekin atrofingizdagi gapni eshitib turasiz, o'zingizda bo'layotgan hodisalarni bilib turasiz. Yel chiqmaganligiga 100% ishonchingiz bo'lsa, tahora sinmaydi. Shuning uchun Imom Shofiyiyda uyqu tahorat sindirmaydi. Ular payg'ambar alayhi sallatu vasallamning amallaridan olgan dalilni. Ularning qoidasiga ko'ra uyqu najosat emas u, tahorat sindirmaydi deydi. Va dalil deydi. Payg'ambar alayhi sallam bomdodning sunnatini o'qidilar. Oysha onamiz bilan gaplashdilar, ozgina keyin yonboshlariga yotdilar, uxladilar. Hatto xurrak uxlagan ovoz eshitildi. Rasulullohdan uxlaganlik ovozlari eshitildi. Va turdilar, borib bomdodni o'qidilar, tahorat qilmadilar. Hadis bu. Mana shuni keltiradi. Endi Hanafiylar, biz Hanafiylarmiz. Hanafiylarga savol chiqdi. Mana sahih hadis. Uxlasa tahorat sinmaydi. Deb odamlar yutdi hozir. Ha, bunga nima deymiz? Hanafiylarning ham gapi quvvatli. Hanafiylarga u hadis e'tibormagan deyapti bittasi. Sen qayerdan bilasan e'tibormagan deb? Senga e'tibormagan. Hanafiylarga yetib kelganligi. To'g'rimi? Hanafiylarga bu hadis e'tiborgan. O'sha gap senga e'tibormagan. Nimaga olmagan? Ana bu savol to'g'ri endi. Nimaga u hadisni olmagan desa, chunki Hanafiylar boshqa hadisni ham e'tiborga oladi. Bu hodisa Rasulullohga tegishli hodisa. Chunki ikkita farishta keldi. Payg'ambar alayhissalomdan hadis bor, sahih Imom Muslim Buxoriyda rivoyat. Keldi payg'ambar alayhissalotu vasallam uxlab yotdilar. Bittasi aytdiki, bu odam uxlayapti dedi. İkincisi aytdi ki, bu adam uxlasayam dedi, kalbi uxlamaydı dedi. Közü uxlaydı, lekin kalbi uxlamaydı dedi. Peygamber aleyhissalatu vesselam her daim uxlasalar, kalpleri uxlamasadı. Közler uxlardı. Kalbi uxlamagan adam sergek adam degani. O adamdan yel çıkan çıkmaganını sezadı, biladı o. O gaflat bilan uxlamaydı. Peygamber aleyhissalamda gaflat yok. Demek bu hadis Resulullah'a tegişli. Yana Hanafiylar aytadiki ki, yana bir hadis var. Başka raviler rivayet qilgan, sahih rivayet. Unda nima deyilgan? Köz, insonning orqa tarafını bog'ichiga o'xshaydi. Köz yumulsa bog'ich ichilib ketadi degan. Bu insonlarga tegishli, hammamizga tegishli. Uxlagan odam, haliga aytganimdek, aniq uxlaganga o'xshab turibsiz. Xurragan otdingiz deylik, lekin atrofingizda bo'layotgan gapni bilib turibsiz, kirgan chiqqanini sezib turibsiz. Bu sizni o'zingizga tegishli narsa. Nima gap haqida ketayotganini bilib turibsiz. Yel chiqmaganiga 100% ishonchingiz bor, to'g'ri sinmaydi. Sinmaydi, lekin qoidaga ko'ra ko'z uxladimi, tahorat singanlikka hukm qilgan afzal. Chunki ibodat masalasi ehtiyotni talab qiladi, ehtiyot chorasini. Bilmaysizki, betahorat namoz o'qisangiz nima bo'ladi? Namoz namoz bo'lmaydi. Her daim aytishdan charchamayapman. Odamlar ham eshitishdan charchamayapti. Shu o'rinda paypoqqa mahs tartish masalasi. Ehtiyot chorasi sifatida ham odamlar o'ylab ko'rmayapti, paypoqqa mahs tortayotganlar. Keskin aytibdi. Butun ulamolarning ittifoqi bor. Bugungi kiyib yurgan paypoqlarimizga, oddiy paypoqqa mahs torsa tahorat tahorat bo'lmaydi. Bu degani namozing namoz bo'lmaydi degani. Namoziga taqvo qilgan odam Xudoni oldida, huzurida dalilga ergashaman degan odam paypoqqa mahs tortmaydi. Tortmaydi, dalili yo'q, mutlaqo dalili yo'q, mutlaqo. Qur'onda mutlaqo yo'q. Qur'onda paypoq haqida umuman gap yo'q. To'g'rimi? Javrob haqida ham gap yo'q. Hadis shariflarda mahsiga mahs tortishlik bor. Javrob haqida bitta odamdan rivoyat bor, 60 ta rivoyat mahsiga mahs torting degan. Mughira ibn Shobadan rivoyat. Bitta rivoyati bor Mughira ibn Shobadan boshqa bir odam rivoyat qilgan. Uning rivoyatida javrob bor. U Madinaning rivoyat roviylariga, Makkaning roviylariga, Kufaning roviylariga, Basraning roviylariga xilof rivoyat qilgan. Bir dona rivoyat. Shuni olib olib paypoqqa mahs tortib yurgan odam ibodatidan tashvish qilmayotgan odam. Ya'ni o'ylamayotgan odam. Ibodat ibodat bo'lmaydi. Bil ittifoq
to'rtta mazhab boshqa zohiriylar hammasi bir ittifoq aytgan. Bo'lmaydi. Xuddi shu singari uxlaganda mazo odamni ko'rasiz, uxlaydi oldingizda. Uxlading, tahoratni yangilagin, sen yo'q deydi. Chunki u sergak turgan, o'zi uchun u yerdan u, ya'ni ishonadi u. Lekin ehtiyot chorasiga qilish kerak. Bilmaydi-ki u, bilmaydi. Chiqib ketgan bo'lsa tahorat bo'lmaydi. Chiqib ketganimizda ish. Og'irgan ko'zdan yosh oqsa, tahorat buziladi-ku. Yoshdan boshqa narsa chiqsa-da, og'irdan ko'zdan degani yosh boshqa narsa. Yosh, ko'z yosh boshqa narsa, unga qo'shilib chiqqan yiring boshqa narsa. Og'irgan ko'zdan agar yiring qo'shilsa, tahorat sinadi. Yana bitta narsa bor. Masalan deydi, ba'zi odamning qovug'i bo'sh bo'ladi. Sovuq paytda uxlagan joyi ho'l bo'lib qoldi. Ho'l. Bu odamga g'usl vojib bo'ladi. O'zi tahorat vojib bo'lardi, to'g'rimi? Bavul qilgan odamga tahorat vojib bo'lardi. Lekin uyqudan tursa, ho'l yotgan joyi bunga g'usl vojib bo'ladi. Nimaga desa, ehtiyot yuzasidan. Chunki avval ixtilom bo'lib, keyin bavul bo'lgan bo'lishi mumkin. Uni bila olmaydi. Shuning uchun o'sha birinchi ehtimolni e'tiborga oladi-da usul qiladi. Bavul qilib qo'ygan odam uyqusida. Mana shu ehtiyot hamma fiqhda bor. Bizda Hanafilarning hamma fiqhida bor. Ehtiyot chorasini olamiz. Shunda ibodatimizga xotirjam bo'lamiz. Bir bir choy bering Murod aka. Murod aka, keyin savol bo'ladi. Umar radhiyallohu anhu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kelsa, so'raydi, kirizmaydi-ku. Keyin chanda xafa bo'lib o'tirgan bo'ladi. Keyin yana izini so'raydi, yana kirizmaydi. 3-chi marta so'ramoqda kirdi. Keyin qarasa xafa bo'lib o'tiradi. Chunki eshitib kelmadi xotinlarning talab qilganda. Keyin shu yerda payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni xursand qilish uchun Umar roziyallohu anhu aytadi, "Ana shu Makkadagi bizani ayollar erkaklar ustunadi" dedi, "ayollar pasadi" dedi. "Bu yerga kelsak" dedi, "bu yerda ayollar ustun ekan" dedi. Keyin men dedi xotinim menga bitta atmur ketdi dedi. Shunda dedi kallasidan birini urdim dedi. Xotinim aytibdi, kallasidan birini urdim dedi. Keyin shu vaqtda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam jilmayapti, kuladi, to'g'rimi? Ayollaringiz taloq qildingizmi deb so'raydi. Endi shu yerdan so'ravadilar. Xotinni ursa bo'lami deb so'ravadilar-da, men savol emas lekin. Yengil ursa ya'ni burasi gapdirdi. O'sha. Yo'q, ursa bo'ladi. Endi bu yerda qaysi haqquq bo'yicha ursa bo'ladi yoki urmaslik kerakmi? Bizaga o'xshab tushuntirish kerakmi, yo urish kerakmi shunday, no? Xotinni ursa bo'ladimi degan savol ancha mavzudan keyin aytiladigan savolda. O'shaning uchun boshini aytmasdan turib qilib bo'lmaydi. O'zi odatda xotinini ura olmaydiganlar so'raydi bunaqa savollar. Ura oladigan so'ramasdan taqillab tashlaydi. Ya'ni uradigan odamni maqtamaymiz-da, xotinni urish yaxshi emas. Urush haqida Qur'onda oyat bor. Qur'onda bir ayolni nushuzidan xavf sirasanglar, nushuz degani erga itoatsiz. Er gapirsa qabul qilmaydi. A desa ba deb turadi. Ursa u ham udar qaytarib turadigan xotinlar ham bor. Hech iloji yo'q. Mana shunaqa xotinlar bilan qanaqa muomala qilish kerak? Oilaviy va zaruriy savollardan. Har bir odamni boshida bor. Manda yo'q, boshqalarda bo'lishi mumkin demoqchiman. Hamma oilada bor endi bu. Shunda nima qilinadi desa, ayolga birinchi ya'iduhunna deydi, ya'ni vaz nasihat qiling deydi. Vaz nasihat qilish kerak. Nasihat qanday bo'ladi? Allohdan qo'rqitish kerak. Ayolni eng yaxshi xislati Allohdan qo'rqishi. Allohdan qo'rqqan ayoldan doim yaxshilik chiqadi. Undan itoat chiqadi, undan sabr chiqadi, uni kelajagi ham yaxshi bo'ladi. Oilada nasihat olgan xotin bilan yashagan erkak jannatda yashayotgan erkak. Nasihat eng yaxshi omil va buni qabul qilgan ayol eng yaxshi ayol. Nasihat olmasa qiyin. Nasihat olmaydigani erni qiynab qo'yadi. Ba'zi ayollar var, masalan, erini telefonni tikis kiraveradi. Er aytadi unga, menga qara, mana xotitasan hozir, xo'p. Farazan deydik. Yaxshi narsalarni o'tkazaverasan. Bitta shubhali narsa bo'lsa, bu nima deb so'raysan. Javob beraman, janjal chiqadi. Nima kerak bo'lsa, senga titishga, yo titay deydi, qiziqay deydi. Er ham ol titdi, titgandan keyin janjal boshlanadi. Hamma erkakni
yani telefonu da ayalga açot veriş kereği bu medyan masadalar var. Doğru mu? Oşa nasihatini kabul kılsa alhamdulillah. Kabul kılmasa ikincisi onge keyin biraz keskirra muamala kılınadı. Keskirra muamala oşa toşakini alohida kılış, gapirsa cevap vermeslik, salam verse alik olmaslik. Misal için. O'zi alik vojibu, lekin shunaqa o'rinlarda hijr masalasi bor. Ya'ni ayolni biroz jazolash. Jazo shunga o'xshagan ma'noda. Jazolash muddati qanchalik bo'lishi mumkin? 3 kun deng, misol uchun. Endi holatga qaraydi endi. Payg'ambarimiz aytsa 29 kun arazlidi. Uzoqlashadi. Undan keyin ham kirishi mumkinmi yo chegaramadi? Yo'q, uni chegarasini aniq shundan keyin harom degan gaplari yo'q. Masalan, 4 oygacha ayolga kelmasdan safarda yurish mumkin erkak kishi 4 oygacha. Lekin hozirgi erkaklar o'z ichida masdan qaytib kelib qolyapti-da. Misol uchun o'zi hijr qilish kerak edi, bo'lmayapti. Bu hijr masalasi o'zi yaxshi muomalada yurgan erkak ayol o'rtasida hijr masalasiga o'tsa, o'zi aqli kirib qoladi. Ikkala tarafni ham. Keyin undan keyin bu ham agar ish bermasa, ana o'shanda vadribuhun deydi. Vadribuhun degani daraba kalimasidan ayollarni urushga buyuradi Alloh taolo. Ularni uringlar deydi. O'rtadagi gapda bu, shuncha gapdan keyin kelyapti. Endi Qur'ondagi uring kalimasini tafsirini qattan o'rganamiz. Qur'ondagi uring degan oyatni har kim har xil tushunadi. Ko'chadagi bezori bola xotinini urishlikni ko'chadagi odamni urish deb tushunadi. Noto'g'ri uniki. Oddiyroq odam boshqacha tushunadi. Boshqasi boshqacha tushunadi. Demak, buni mezoni qatta desa sunnatda. Payg'ambar alayhissalotu vasallam urush haqida o'sha misvaklari bilan bunda turtib qo'yganlari. Ha, shuni urush deyilgan. Va hadis sharhida aytganlarki, xiyarukum xiyarukum linisaikum dedilar. Yaxshinglar ayoliga yaxshilik qilganinglar. Va men ayoliga eng yaxshilik qiladigani menman deganlar. Rasululloh o'rnak o'zlari. Va har qanday vaziyatda xotinini uradigan erkakni yaxshi emas deganlar. Yaxshi erkak urmaydi. Qaysi ma'noda? Tarbiya qila olmayapti. Nasihat qilib gapini o'tkaza olmayapti. Hurmatini yo'qotib qo'yibdi xotinini. Demak, yaxshi erkak emasda bu. Urushga olib qo'ydi. Xotin nima bo'lganda ham xotin erkakka ne kadar sabır qilganidek, erkak ham xotinga şu kadar sabır qilish kerak. Faqat yukni xotinga yuklayilmasdi kerak. Sen sabır qilishing kerak, sen sabır qilishing kerak. To'xta, sen ham sabır qilishing kerak. Shunaqa tarbiya qilinish kerak bo'lgan ayolga 10 marta aytingiz qilmadi, 11-chi marta ham aytaverish kerak, qildirish kerak, harakat qilish kerak. Ayolni azoriga sabr qilib yashagan erkak avliyo bo'ladi. Avliyo bo'ladi. Ana qani ham gapi bor u. Arastuni. Shogirdi kelib menga nasihat qiling, ilmni davom ettiraymi, uylanaymi degan. Deganda uylanaver degan. Yaxshi bo'lsa olim bo'lasan sekin-sekin. Yomon bo'lsa faylosuf bo'lasan degan. Faylasuf bo'lasan degan. Xotinni azori, ya umuman payg'ambarlarda bir sunnat bor. O'sha sunnat har bir musulmonda bo'lish kerak. Har bir musulmon o'sha payg'ambarning shu sunnatini albatta boshidan o'tkazish kerak. Qiyin sunnat, lekin amal qilish kerak. U nima desa? Tahammul. Tahammul degani boshqalardan kelayotgan azorga chidash, ko'tarish. Har kimning sabriga yarasha atrofdan azor keladi. O'sha azorga sabr qila bilish payg'ambarlarning sunnati. Payg'ambar alayhissalotu vasallamda kuch bor edi. Payg'ambar alayhissalotu vasallamda imkoniyat bor edi. Toifga borganlarida bu kishini qabul qilishmadi. Xiyonat qilishdi, orqadan kelib toshboron qilishdi, bolalariga o'yin kulgu qilishdi. Shunda Jibril Malakul Jibalni olib keldi, ya'ni tog'larni farishtasini olib keldi. Mana amringizda dedi. Buyuring dedi, tog'i ikkalasini olib borib Toif ko'mta shaydi dedi. Siz bilan bizga shunaqa azor bo'lsa bilasizmi, nima qilamiz biz? Payg'ambar alayhisalom yo'q dedilar. Ular bilmayapti meni kimligimni dedilar.
Bularni avlodidan yaxshi insonlar chiqadi orzu qilaman. Mana shu tahammul shu. Tahammul shu. Payg'ambar alayhi salatu vasallamga ojiz paytlarida, kuchlari, quvvatlari yo'q paytida azor bergan odamlarni Makka fathida 10 mingta sahobalar kelib tiz cho'ktirdilar. Ular o'zi tiz cho'kdi. Biz deyishdi, qanaqa jazo bo'lsa loyiqmiz deyishdi. Sizga qilgan azorni hech kim ko'rmagan dedi. Eng katta azorni berganmiz sizga deyishdi. Lekin bizni kechiring iltimos deyishdi. Sizni rahmdil ekaningizni bilamiz deyishdi. Shunda jazolasa ham hech kim Rasulullohni ayblamaydi. Haqqi bor, bu jazosini olyapti, adolat deydi. Lekin Rasululloh men adolat talab qilmadim sizlardan, fazilat kechirdim dedilar. İzhabu antum va tulaqo dedilar. İzhabu va antum tulaqo ozodlar dedilar. Ana shu tahammul musulmon insonda bo'lish kerak. Masalan, hozir ko'pchilik beradi buni ham. Bir odam o'zini oilasidagi ayolidan kelgan ozorni tahammul qila olmaydi. Endi ulamolarni qo'yavering. Ulamolarga qanaqa hujumlar bo'ladi? Qanaqa hujumlar bo'lgan? Rasulullohga bo'lgan hujumni ondan biri kamida ulamolarga bo'ladi. Ularni oilasi emas. Butun xalqni, butun millatni ichidagi xavorij bo'lsin, mu'tazila bo'lsin hujum qiladi. Dahriy bo'lsin, din dushmanlari faqat ulamolarga hujum qiladi. Ahli ilm bo'lishlikni og'ir imtihoni mana shu joyda. Chidamaydi ko'pchilik. Alloh taolo bunga ham alohida sabr beradi. Endi bitta ayoliga sabr qilish kerak. Ayolga sabr qilsangiz, Alloh taolo keyin sabrga yarasha mukofot beradi. Oilani buzib yuborish oson. Lekin tiklash, uni davom ettirish katta fazilat. Qur'on yodlasam cennete geçip bilemem mi atan bir anamda? Tazı gizli şuna kanalına atan bulan mıydı? Kim ne için özledik lan? Şöyle Kur'an'la yadlasın. Anasın tazı gizli den get bakın. Şuna kim ben bulan mı dertim? Elbette buna kadar harekat urunuş gerek. Yani savaldan gözlengen maksat. Yani utip gitken ata anaları muhut, şarait, atraf vaziyatga ko'ra dinni organ olmadı. Şariyatını tushuna olmay utip gitip kaldı atrafıda. İçkilik, her kıl halat bilen ötüp gitti. Lekin Müslüman idi. Ben Müslümanman derdi. Eğer şuna ata ana ötüp gitken bulsa, günahı kabire Ahl-i Sünnet ve Cema'nin düşüncesi de Allah'ın ihtiyarı da buladı. Haklese azaplaydı o günah için. Haklese afu kılıp keçirvaladı. Eğer azaplese yem Kur'an yadlagen, şehit bulgen, Qur'oniga amal qilib o'tgan ahli ilm, qori, ulamolar, shahidlar qiyomat kunida shafoat qilish huquqiga ega bo'ladi. Ularni turg'izadi Alloh taolo. Shafoat qil o'zingni yaqinlaringdan ham deydi. Farzand birinchi ota-onasini tanlaydi. Kim shafoat qilinadi? Musulmonu gunohi kabira qilib hayotdan o'tib ketgan. O'sha gunohi kabirasi sababli jahannamga tushib azoblanish ehtimoli bo'lib turibdi. Shularni Alloh taolo shafoat orqali günahını keçirtiradi. Yana shunaqa şafaatı turu bor. Mesalan cennetke kirgan u maqomi pastroq bo'lib qolgan. Darajasi baland emas. Şafaat qilib maqomini ko'taradi. Lekin kofir holda o'tgan odamni hiç kim şafaat qila olmaydi. O'shaning uchun mu'min holda o'tishga harakat qilish kerak. İnşallah shunda şafaatdan nasibadar bo'linadi. Davla cehli namazda imam ağzını çıkarmazdan ok gitti. Cehli namaz. Tamamdır. Farzı mesela bomzat farzı. Yesinden çıktı da Fatiha'sı içinde okuturttu. Şimdi şu an arkadaki sahtaki hani lokma verildi ona. Subhanallah deydi. Şu düşünüş gerekinde. O zaman imamge namazı çünkü anlamı tabi de. Şunu çün a'lamu bi sünnet deyiladi. Sünnetti biladigan yani ilimli adam otadı namazı. O şey işara bilen biliş gerek. Allah-u Ekber'e mi lan? Allah-u Ekber sünnette yok, yok.
Sünnette yok. Lekin bazıda Allah-u Ekber deydi. Kandaydır belge değil mi? Asasen sünnette Subhanallah var. Yani hadis var. Lirricali at-tesbih ve linnisai at-tesfih diyen. Yani karsak. Ayollar karsak çaladı diyen erkekler tesbih aydın. Subhanallah da tesbih. Şu buranın yok adı. Onda mecliste karsak çalışanız onda doğru yapar mı? Mesela imam hatalaşadı ki, lukma giriş mümkün mü? Farz namazlarda mesela. Eğer üç ayetten kop okuyan buysa, lukma şartmaz. İmam kütmesinden rükûkete uğruş gerek. Eğer üç ayetke yetmezsen namazda kemeye kalsa, arkadaki adam lukma verirse, verir. Şu birerlerde lukma verse, lukmasını alıp gitse, bir içine namazı namaz bu muydu degen cay var mı? Bar. Rumuz degen kitap bar. Uşanda bar o mesele Hanefilerde. Lekin o küçülüğü yapmaz. Marcuh gap ulamalarını uzu, Hanefiler uzu etken, onu marcuh degen. Racih gap, namazını içi de turgan adam, namazını içi de turgan adam ki lukma verse, alsa bu da olaydı. Lekin taşkarıdaki adam, namaz okuma yaptı da, namazdaki imamga lukma verse, uşanda lukmasını imam alsa, namaz buzuladı. Çünkü talim bu kala, taşkarıdan talim alıp namaz okusa buzuladı. Zem surage, mesela Yasin, Bakara, uzun suralar mı? Hatta suralar. Şuna malum bir kısmı da okuşluk et. Duruş mu? Duruş ha, duruş. Duruş. Namaz namaz bula buladı. Lekin... Fakra'u ma teyessara minel Kur'an. Kur'an'da namaz okuyan adamlarga zem surana kança okuladı degen savallı cevabı şu ayette. Kança okuladı ise fakra'u ma teyessara minel Kur'an. Kur'an'dan özingizge müyesser bulgenini okuyun. İmkanetiz barını okuyun. Kıska ayetlerden kemide 3 ayet, uzun ayetler bulsa kemide 1 ayet bulundu. Mesela ayetler kursuyla okşayan, dayın ayetiyle okşayan. Neden bitti yeterli ayet? Uşa en kemide şu. Zaten adam var ki Bamdat'tan sana ya senin birinci mübini, ikinci mübini için okuyduktan zam sonra kılıp rükuge getirdi. Şu kadar doğru şimdi. Ne bu da? Namaz namaz bu da burada. Yakında bir tez Bamdat ok. İmam ok gitti, oldu imam çıktı. Kadir sonrasında okudu birinci hareketti. Lanet o kadir. İkinci hareketti, yesin de okuyordu. Bunlar oksa boladı mı? Yok, kerahiyat boladı. Namaz büzülmeydi yu, makruh. Bir fikirge, bir kıyılge kura buzuladı degen fukahaların var, lakin buzulmaydı. Bağlayan ötkendin ablalaki cari okuş böyle makbi okuşunun meselesinde birinci rekette makbi okudu, cari okuştu. Yine ikinci deyiz geç şu kalın. Şu makbi oku geyenge serde-i sahip kuladı. Serde-i sahip kuladı, hemen. Şu böyle namaz namaz bulamadı. Namaz bulamadı. Mashab da doğrusun az yine son olacak. Hop. Ama bugünkünde Özbekistan'da ekseriyet Hanefi mezhebi bu işi maçlarda namaz okuladı. Hop. Lakin bazı bir maçlarda şu dereceki YouTube bölgen ki hazır kim ki başka mezhepte gelip namaz okuyduken bu suyu şeyin kanı kadar tazdikle buladı. Hemen içinde şarmanda hılış yok ki şimdi okşaş nüme geysen bırak okuysan turunluğundan bırak deyin yapma bunu. Yani bu halet başka memleketlerde, mesela çünkü Hanefilik başka mezhepteki memleketlerde Hanefi mezhebinden kimdir var namaz okusa şuna kadar haletle ne diyemiş şuna kadar mı? Tazikler oluyor başka şerman dakilinde şey yok ki bize duna kadar okul muydu diyen derslerde var mı? Aynen bizdeki korunuş olmasa da başka çara korunuş da var. Mesela dedik, o aslı bunge benim pozisyem kanakadır sorarsayız, ne doğru? Mesela Türk mezhebinin namaz hakkındaki delilleri delillik. Asaske kurdu delillik. Lekin ben Sahih Buhari'de kurdum. Rafuliyedeyin kılım namaz okuyanken sahabeler. Ben bunda okuyorum ben. Şunda Şafii mezhebinden çıkamam deyiş ne doğru. Bu hatar. Demek ki bugünkü gündeki bir orta adam delilge ergeşemen degen gapını ispatlanmıydı. Bu hüccet, hüccetmez o.
Siz hiç kaçan hadis sahih Buhari'den alıp şunga ko'ra namaz ibadetlerini o'zim o'qib ketaveraman deseyiz, oxiriga yetkazib olmaysiz. Çünkü o dalilni hali aytdik-ku bitta, bitta masalada. Bir qancha hadisler, bir qancha oyatlarni olib kelib, xulosa olarak qoida ishlab chiqarilgan. Tahoratni sindirish masalasida. Qoidaga amal qilinsa, hamma dalilga amal qilinayotgan bo'ladi. Qoidaga amal qilyapkanda nima deymiz? Biz Qur'on va sunnatni fuqaholarning fahmi bilan, salafning fahmi bilan amal qilyapmiz deyiladi. Bu eng to'g'ri gap. Buni bilish kerak. Boshqa mazhab Shofiylar ham xuddi shunaqa, Malikiylar ham xuddi shunaqa, hammasining dalili bor. O'sha dalil orqali ergashayotganga meni pozitsiyam ergashaversin deyman. Chunki u bilan Allohning o'rtasiga men vakil emasman. Lekin haligi da'voni qilsa, men Qur'ondan, sunnatdan desa, u namoz ibodat masalasida shu gapni gapiryaptimi? Etta boshqa masalalarda ham Qur'ondan, sunnatdan deb xato gaplarni gapirishni boshlaydi. Ijtihod da'vosini qiladi. Imom Shofiy bu masalada to'g'ri topmagan, Imom Malik bu masalada noto'g'ri deb katta-katta zotlarni xatoda ayblashni boshlaydi. Bu xatar bu. Butun dunyo ulamolari tashvish chekayotgan narsa. Men buni yaqinda boshqa bir joyda suhbatda ham aytdim. Hozir Iordaniyani mashhur bir jamiya, katta islomiy akademiyasini rektori, akademiyasining rektori, ya'ni eng katta allomalardan bitta kishi, Solih Abulhoj degan kishi, hafizahulloh. Fiqh yo'nalishlari bo'yicha dars beryapti. Juda katta, 500 ga yaqin hozir butun dunyodan ahli ilmlar o'qiyapti. Misrdan bor, Saudiyadan bor, hamma joydan, dunyoning hamma joydan. Arablar, o'zbeklar hamma bor. O'sha kishi aytayaptiki, butun dunyodagi problema, men o'zbekcha aytib yurgan gaplarni arabcha aytayapti o'kishi. Men o'rtoqlaringa bir ikkitasiga aytdim, ya'ni o'zimizdan qalaga. Shu gaplarni men aytsam qabul qilmayotsizlar. Tashqaridan bir ahli ilm aytsa, uni qabul qilyapsizlar. Men ham shu tashqariga chiqib gapirsammikin deb qoldim. Ichkaridan tursam hech gapim eshitmayaptilar. Men biroz kritika qilib gapirdim-da. Dunyoda hamma joyda problema bitta. Mana shu gap. Mana shu gap. Namozning ko'rinishlaridagi ixtiloflarda emas problema. Problema chiqib men dalilga ergashyapman deb mujtahidlarning qoidalarini tashlab yangitdan bitta gap gapirayotgan odamlar problema qilyapti. Bu O'zbekistonda ham ma'lum ma'noda tazyiqqa uchrayapti va tazyiqqa uchrashligini bu bolalarni shunaqangi ish qilsa bunaqangi muammo tug'ilishligini bilgan odamlar qo'llab-quvvatlayapti. Nimaga? Islom ummati birlashmasin. Janjal bo'lsin. Urushsin, to'polon bo'lsin. Madinada ham bor mana shu gap. Madinada Rafliyadan qilmaysdan namoz o'qiganlarni rektorga yozib berishgan. Nimaga Rafliyadan namoz o'qmayapsan? Sen Hanafiymisan sen deb. Chunki Hanafiylikka zindan hujum bo'lgan. Hozir ancha o'rniga kelib ketdi. Iloyi Sunan degan kitob yozilgandan keyin ancha munchasi o'rniga o'tirdi. Hanafiylarni dalili yo'q deb o'qitilgan asr yillar mobaynida. 10 yillab shunaqa o'qitilgan bolalarni. Hanafiylarni dalili yo'q. Abu Hanifaning o'zini fikri bu. Sahih hadisda mana bu gap. Abu Hanifaning gapi bu. Biz sahihga ergashamiz deb Hanafiylarni tanqid qilinavergan. Keyin Tahonaviy rahimahulloh Iloyi Sunan deb kitob yozdi. Kitobda Hanafiylarning barcha fiqhini orqasiga dalillarni keltirdi. Mana bu dalil, mana bu usul, shunga ko'ra amal qilamiz. Nima deysan? Jim bo'lishdi. Lekin ushnaqangi Rafliyadan qilib namoz o'qimayotgan talabalarni ustidan yozib berilgan. Bu tirik guvohlar bor. Meni gapimni yomon otliq qilmoqchi bo'lganlarga gapim yo'q. Lekin bu gapimni guvohi bor. Tirik odamlar bor. O'qishdan haydatishadi. Rafliyadan qilmagani uchun Rafliyadan qilmaslik bor dalil Hanafiylarda. Hozir bu savolning ikkinchi qismi bor edi. Xo'p, mana shu mazhablarning orasida mana hozir har bitta mamlakat o'zini amal qiladigan mazhabi bo'yicha masjidlarida namoz o'qiydi-yu, boshqa mazhabdagilar kelsa shunaqa tazyiqlarga uchrasa, bu ahli sunna va jamoat to'rtta mazhabdan iborat, bularning orasida nizo kelib chiqishiga, bu ba'zi bir shu dunyodagi katta o'sha oruje sohasida ish qiladiganlarga, g'ayri dinlarga qo'l kelib qolib, bular hozir shu narsani ko'tarmayaptimikin? Aynan shu. Ularning orasini bir-birisi bilan teskari qilib qo'yib, bir-birisiga saniki to'g'ri, bizaniki noto'g'ri degan narsa bo'lib qolmasin. Aynan bu. Ya'ni islomiy ta'limotda problema yo'q. Bu eng mashhur gap, shu qoida shu.
İslami ta'limotda muammo yo'q. İslami ta'limotga amal qilgan odamlar urushmaydi. Lekin İslami ta'limotdan siyosiy maqsadda foydalanadiganlar problema yasayapti. Muammoni to'qib chiqarishyapti. Sizga aytayapti, sen dalilga ergashyapsan, deyapti, xotirjam bo'l, deyapti. Bitta odamni Turkiyaga o'tkazib qo'yishyapti, atrofiga shuni qo'llab-quvvatlashyapti. Gapiraversan deyishyapti. U gapirayotibdi. Bu virus tarqatayotibdi. Yosh bolalar uni gapini eshitib, biz dalilga ergashyapmiz, deyapti. Xorazmda masjidiga borganda janjal bo'lyapti. Uni biladi, shu janjal chiqishligini bilgani uchun bularni shunaqa yo'naltiryapti. Aslida endi masalan davomida aytmoqchi bo'lgan gapim bor edi. İlim rivojlangan joylarda bu problema bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Makkaga borsangiz, masalan, xalq umumiy maydonda hammasi o'zini bilgan, o'qigan, o'zini ustozdan o'rganganini qilaveradi. Hech kim bunda janjal qilmaydi. Lekin bu xos doiralarda, xos siyosiy maqsad bilan amal qilayotganlar bu problemani ishlab chiqaradi. Yoki johillar bu ishni qilib chiqaradi. Bularni misol keltirib, islomning ta'limotlarida problema bor deyilmaydi. Problema yo'q. Yaqinda o'sha Turkiyadagi birodarimiz shu gapni gapirdi. Maxfiy suhbati chiqib ketdi-da, menga bir joydan keldi bu, o'sha o'zlarining ichidan eshittirdim sizlarga. Aytdim men. Ya'ni maxfiy o'tirib olib qilinayotgan ish islomga orqadan pichoq urishdan boshqa narsa emas bu. Ular ham bizning birodarimiz, o'sha atrofida o'tirgan 15 ta bola ham bizning birodarimiz u. Lekin ularga bizni düşman qilib tarbiya qilinyapti. Ularga shu fikr singdirilyapti. Sizlar haqiqiysizlar, ular bor-ku deb bizni ko'rsatyapti. Bular yaxshi odamlar emas, adashgan odamlar deyapti. Sizlar dalilga ergashinglar deyapti. 15 ta bola ko'chaga chiqsa, 30 ta bolani boshini aynitadi. Va problema yechilmas ko'chaga chiqadi. Qo'liga qurol berib musulmonni ottirganlar shu yo'nalish bilan odamlar orqali ottirgan. Otishdi akal odamlarni. O problema islomiy ta'limotda emas. Problema islomiy ta'limotni niqob qilib siyosiy maqsadni amalga oshirayotganlarda. Ular sun'iy ravishda buni yaratyapti. O'sha joyda maxfiy suhbatda aytibdiki, qadimda 4 marta o'qilgan peshin, 4 ta mazhabda Shofiyiga qiz bersa bo'ladimi? Nasroniyga qiyosan bersa bo'ladi, bersa bo'lmaydi qilgan tortishlar bo'lgan. Deyapti-da shu problemani sizga ko'rsatib, xuddi odamlarning mantiqan problemani haqiqatini ko'rsatib, ha, demak biz Qur'ondan, hadisdan to'g'ridan-to'g'ri olaverishimiz kerak degan xulosaga olib kelyapti. Ey, bu problemalar johillar tomonidan yoki siyosiy doiralar tomonidan sun'iy qilingan. Xalq bunaqa qilmagan. Shu kunga qadar islom ummatining birdamligi mazhab bilan bo'lgan. Agar faraz qiling, Abu Hanifalar ishni qildi, ijtihodni qoidalarini chiqardi, o'rtaga qo'ydi. Abu Hanifalardan keyin yangi avlod ularni, ya bular adashgan. Qur'on bo'yicha, sunnat bo'yicha mana bu gap desa, undan keyingi avlod bular adashgan. Men tushunishim uchun bo'yicha manaqa desa, hozirgacha islom ummati yetib kelarmidi? Yetib kelmasdi, bir-bir bilan to'polon janjal bo'lib, 4-5 asrdan keyin islom yo'q bo'lib ketardi. Chunki o'zidan tepasini tanlamaydi bittasi ham. Qaysi siyosat 1400 yildan beri kelyapti? Qaysi siyosat? Qaysi davlat? 70 yilga bormadi SSR. Rim 1.5 ming yil bo'lgan, hozir yo'q. Nimaga? O'zidan yuqorisini tan olmaganligi uchun yo'q ular. Yo'qolib ketadi. Islomda unaqa emas. Islomda san'at bor. O'zimizdan tepadagi ulamolarning qoidasi bo'yicha amal qilamiz. Shunda Rasulullohning fahmi, sahobalarning fahmini tushunamiz. Bu o'ta xatarli narsa. Men buni akademik majlislarda aytayapman. Ilmiy hodisa bu. Bu oddiy jumlaga o'xshab gapiryapman ko'p joylarda, lekin bu butun dunyoda yagona muammo. Men hali aytdim, arab diyorlaridagi katta madrasani rektori xuddi shu gaplarni arabchasini aytayapti. Nima deb o'ylaysiz? Nimaga o'zbeklarda o'zbekcha aytayotgan odamning problemasi bilan arab diyorlaridagi arab allomani aytayotgan problemasi bir xil? Düşman bitti. Problemini bitti joydan tiqyapti. Va buni yechimi faqat bitta joyda. Hammamiz tilimiz bir bo'lish kerak. Ahli sunna jumlama jumla gapiryapti. Dunyoni hamma joyda. Masalan, Maturidiylar haq degan gapni dalilini Latuftahannal Qustantiniya deb
O'shdan Abdulloh domla gapiryapti, O'zbekistondan boshqasi gapiryapti. Hammasining tili bir joydan chiqyapti. Lekin ularni xatoda ayblayotgan, o'zimizni ummatni parchalayotganlar kimga xizmat qilyapti? O'sha musulmonlarning ichiga muammoni keng ko'lamda yoyilishini xohlaganlarni teoriyalariga o'ynayapti. O'zi oddiy gap. Marofiliyadan qo namoz o'qiyman. Shofiy mazhabidan chiqaman. Oddiy gap. Men aytamanki, o'qiy bilsin. Men ko'p aytdim, yonimda turgan o'rtoqlarim bor, Marofiliyadan qo namoz o'qiydi. Omini Jahriy aytadi, misol uchun, men uni sen nimaga buna qilyapsan demayman. Mabodo menga nimaga sen maxfiy aytyapsan desa, men uni isbotlab beraman. Nimaga Marofiliyadan qilmayapsan desa, men dalilim deyman. Ya'ni Hanafi qoidasiga ko'ra dalilim. Men bilgan dalilni otimni bilgan qadar bilaman, sen bilmaysan. Bilmaydi, u ko'rqoroni ergashadi. Menga bittasi aytyapti o'shalardan dalil masalasida. Biz salafga ergashamiz deyapti. O, qanaqa salafga ergashasan? Latuf Tahandal Qustantiniyye hadisi zaif deyapti. Hop, kim aytgan zaif deb? Alboni aytgan. Ha, bu İmam Ahmad bunu rivoyat qilgan. İmam Ahmad salaf mı? Alboni salaf mı? İmam Ahmad salaf. Sen salaf ergashmayapsan, sen Alboni ergashyapsan. Alboni salafga ergashamiz degan gap bilan seni o'zining zaifini gapiryapti. Alloh rahmat qilsin, Alboni haqidagi gapimda men behurmatlik yo'q hech qanaqa. Lekin umumiy ma'noda shu, problema shu. Biz asosan mana hozir dunyoni qayerda bo'lishimizdan qat'i nazar. Asosan ko'zimizni ochishimiz kerak. Bizga bizni ichimizdagi musulmonlarni dushman kayfiyatda tarbiya qilayotgan siyonist tushunchalari bor. Ularni ichimizga otishyapti. Siz bilan bizni nafratli qilib bir-birimizga urushtiryapti. Oddiy gap. Masalan, Abu Hanifaga sakramasa, men unga gapiramanmi? Nima desa demaydimi? Turkiyada xizmat qilyapti musulmonlarga, bir xizmat qiladigan ahli ilm kerakmi? Kerak, qilsin xizmatini. Lekin nimaga Abu Hanifaga sakraydi? Nimaga uni qilgan ijtihodini marjuq deydi? Nima sababdan? Buni aytishdan maqsadi nima? Abu Hanifani millionlagan shogirdi bor. Milliardlagan shogirdi bor. Hammasiga duel chaqiryapti. Hammasiga. Noto'g'ri-ku. Tinch qo'y Abu Hanifani deyapman. A, nima deyishyapti? Sen talashma deyapti. Ha, talashmasdan Abu Hanifani so'kursinmi? İmom Maturidiyni adashgan deyapti. Uchta masalada kofir bo'ladi deyapti. Yolg'on. Yolg'on. Unaqa gap yo'q. Men buni oqlashim kerak. Nimaga? Meni shaxsiy ota boboyim emas u meni. Lekin İslam ummatini birdamligiga xizmat qilgan imom u, imom. İmomlarni himoya qilish musulmonlarning haqqi. Ularni himoya qilmasak İmomlarni obro'sizlantirish oqibatida Abu Hanifa marjuh, marjuh degani kuchsiz degani. Abu Hanifa kuchsiz deya olgan odam sizni bir tinga olmaydi. Siz Abu Hanifa desiz, deydi. Sen deydi. Hali ham muqallid bo'lib yurasanmi? To'g'ridan to'g'ri hadisdan olmaysanmi deydi. Dedi-ku, o'sha maxfiy suhbatda. Ramazon bo'ldi, hali ham muqallid bo'lib yurib, taqlidchi bo'lib. To'g'ridan to'g'ri Qur'ondan, sunnatdan olmaysiz. Qanaqa qilib oladi? Manaman degani chiqsin, men ko'rsataman. Qur'ondan bitta oyatni ko'rsataman. Haymang bo'lib qoladi. Hech narsa qila olmaydi. Qanday qilib hujjat oladi? Tahorat bobidagi oyatni o'zida 4 ta mazhab bor. 4 tasi ham salaf. 4 tasi ham salaf, salafga ergashaman deganlarga gap bu. Endi bir odam bitta masalani aytsa, 5-chi masala bo'ladi. Lekin bu bugungi zamonaviy odamning gapi bo'ladi. Bugungi zamonning odamining gapi. Oldingilarning gapi emas. Oldingilarning gapiga ergashamiz bularga emas. O'shaning uchun bularni haddan oshgan gaplariga qarshi gapiryapmiz. Hamma o'zini emas deysa, urushmay, masalan, gap topib yursa, hech nima bo'lmaydi. Shunaqa bo'lmaydi. Hech kim Hanafiy asilmasin, ya'ni yuzi bilmaganingizmi? Shofiy deb bo'lsa. Lekin Shofiyga amal qilamanman degan odammi, yolg'onda gapi. Bizda Shofiy domlalar yo'q. Kitoblar yo'q. Kimga borib o'qiydi? Bu ham bir problemada. U gap xolos u. U gap, masalan, Shofiyga ergashyapman. Yo, menga qara, diningga amal qilishlikda Hanafiylarning diyoridasan. Problema yo'q bunda ham. Ergashaver, bu ham hadis, bu ham Qur'ondan usul bo'yicha chiqargan. Yaxshilab surishtirsak, Hanafiylar hammasidan ustun turadi, eng balandda turadi.
sahabaga yakın, en yakın davrdagi odamlar. Ergashib urush kerak. Bu aslında mesele namaz okusa, namaz okumasa meselesinde kilip çıkan bunların nimesi, tartışımı? Kaidalarda kilip çıkan, kaidalar var. Bana bugün derste yem ettik. Kur'an'daki ayetinin ikkala manasını hem vazgeçi bu meydigen manası var. Mesela Allah Teala Ya eyyühellezine amanu İzâ kumtum ila salati Fagsilu vucuhakum ve aydiyakum ilal marafiq dedi. Ey iman keltirgenler, namazga tursenler, yüzünlerini yürünler ve kolinlerini tırsagi bilen koşup yürünler dedi. Uşattaki va kelimesi, Arap tili de bekardan bekarga aytilmeydi. Uşatta vav var mı? Vav'un manası var. Vav'un iki de manası var. Bittesi tertip manası var. Aldın yüzünü yürünler, keyin kolunu yürünler. Keyin manası var vav'un. Bitte manası yüzünü yürünler ve kolunu yürünler degeni, yüz bilen kolunu yürüş amelini becerinler degeni. Tertip farzmaz degeni. İki de siyah manu. Hanefiler bu cayda ikinci mananı aldı. Şafiiler birinci mananı aldı. Tartıp farz dedi onlar. Taharatı tartıp farz. Orası genelde koşmaslık farz olardı. Bizde orası genelde koşa orası. Namaz, taharat buradı. Lekin sünneti, terk sünnet buradı halas. Lekin taharat buradı. Şimdi, vamsahu bi ruusikum dedi. Başınlarge mas tartınlar. Baş ne mi degen? Saval çıktı ben. Boş. Hayır, to'rtdan bir degan gap yo'q bu. Unaqa gap yo'q. Ruusikum dedi, boshinglarga dedi. Sen meni taqiladim deyman. Qanday qilasiz? Qara. Shofiylarda aytdi, boshqa shunda qo'l teksa bo'ldi dedi. Masq dedi. Malikiylar boshni hammasi dedi. Hanafiylar to'rtdan biri dedi. Bitta oyat ruusikum o'zida uchta masqab chiqdi. Uchchalasi ham salaf. Yangi gapni gapirmay, bittasini olib ergashaversin. Unusiga indamasin, bunisiga indamasin. Ya'ni Misrga borsangiz, Makkaga borsangiz, uni o'zinikini qilaversin. Lekin bizni zaif deyishligi, mana siz aytayotgan singari faqat bizda emas bu. Madinada Maturidiy aqidasida man desa o'qishdan haydaladi, eng oxirida. Janjal qilib haydab oladi. Ha bu problemami? Problema. Maturidiylarning 1000 yil mobaynida hamma ahli sunna deb keldi. Yaqinda chiqqan davlat ularni adashgan deb turibdi. U siyosat ke biz bu işin uşa saray mullası şunlar özü. Saudiyanın siyaseti de bunlar ne mecburla yaptı şu yaptı yapıyor. Unga çeki çim yapar mı ya? Uşan için bu mesele ki. Adır hedefi yaşıyor. Maksat kendi başı tuttan bir kısmı maksatı mı? Şafide kol tekse oldu yaptı mı? O farz hakkında bir tartışı yaptı. Farzı ne madese? Farzı malikiler baş hammesi farz. Yer mi tartılması farz bu meydi. Şafiilerde kol şunda tekip koysa boldu. Şu baş mı baş şu boldu diye. Hanefiler tordan beri farzdı. Lekin hammesi bir kıl mas kıladı. Sünnette çünkü hammesi ki mas kıladı. Sünnette mi? İhtilaf yok. Şafii, Maliki, Hanbelilerde ihtilaf yok. Nazari ihtilaflar var. Bunge sizki uziz amal kılavurin, biz uzumuz amal kılavimiz deyip kelingen şu gün geçe. Hiçen birbirini öldürmegen, birbirini öldürgenler cahiller bugün. Ularını misal kılıp Hanefi, Şafii'ni yığıştırıp taşıp hadisten doğru alamız degen adam makkar adam. Yahudilerin içimizde cencelege hizmet kılıyatken adam. Özü bilmeydi. Ne kılasan bu gapı kütarıp? Şafii Maliki de gap yok. Mesela Hanefilerde at göçtü yufta aleyhi halal. Halal. İmam Abu Yusuf İmam Muhammed'in nazdıdı. İmam Abu Hanife makruh degen, yani makruhu tanzihi degen, yengil makruh. Lekin halol. Şafiiler nazdida joiz emas. Joiz emas. Yo, joiz, hiç qanaqangi makruh joyi yok şafiilerde. Bizni Hanafiler bemalol ot go'shini yeyveramiz, şafiiler yemeydi. Şafiilerning amali bizni mazhabni amaliga kirib ketgan. Bizni amalimiz Shofiylarning mazhabiga kirib ketgan. Bizda ba'zi ulamolar makruh deydi. O'sha makruhni e'tiboridan Shofiylar shuni hurmat qilib bizni mazhabga amal qiladi. Biz ular halol degan gapiga amal qilib otni yeyveramiz, qimizni ichaveramiz.
Tushundingizmi mi? Bu nazariy bilimler. Nazariy bilimlerini o'zini egasiga topshirish kerak. Siz bilan bizga kerak emas u. Lekin o'sha birodarlarimiz o'tirib olib, siz bilan bizga o'xshagan ko'zi qora birodarlarni boshqalarga nafratlantirib ta'lim beryapti. Lekin da'voda nima? Birodarlik ruhi. Kengbag'irlilik deyapti. 15 ta odam kengbag'ir bo'ladimi? Million odamga qarshi chiqib hech ham kengbag'ir bo'lmaydi. O'sha 15 ta odamni taqdiri bilan o'ynashyapti ular. Ularning boshiga bir musibat kelsa, sahobalar ham qamalgan u, qiynalgan u, ko'zi ko'rib turib tashamagan ular. Qizbilar ham shunday gap gapiradi. Qamalsa, qamalganki bolanchilar, senga o'xshagan sigaret chekmagan ular. Sigaret chekib olib dinni da'vo qilmagan. Mana shunaqa o'yinlar bor, lekin biz mustahkam turishimiz kerak. Oxirgi savola tugadi shu bilan. Subhanak Allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Allahumma allimna bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jamminna bil afiyah. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alhamdulillah. Rahmat sabrilar. Abdullah koşumuz hem endizallı mihmanımız. Maşallah. Koşumuz ağzım